Usmonlini parchaladingiz. Qanday turksizlar o'zi? Muzokara nimaligini bilmaydiganlar turklik haqida gap ochyaptimi? Temur xoinlar safiga qo'shildi. Aslida Yildirim xoinlar tarafiga o'tdi. Tinchilaning, Yildirim. Bu ish qanday boshlanganini o'zing ayt. Boyazid Yildirim. Tezkor, qahrli, Yolvoraman, meni o'ldirmang. Mazlum. Qani o'qib ko'rchi, mardlik kitobida nima yozilgan ekan? Mard. Omonlik tilaganlarni o'ldirmang deb yozilgan ekan. Mayli, bora qol, seni o'ldirmayman. Xudo rozi bo'lsin, Xudo rozi bo'lsin. Endi o'zing borib o'ldir. Boyazid Yildirim davrida Anatoliyadagi mayda beyliklar siyosiy jihatdan birlashtirildi. Nikopolisdagi g'alabasidan so'ng Usmonlilar Bolqondagi super kuchga aylandi va Konstantinopolni deyarli 8 yil qamal qilib Vizantiyani zaiflashtirdi. Faqat uni bir qusuri bor edi: jahldorlik. Oralaringda hali ham mening fikrimga qarshi chiqadiganlaring bormi? Ammo hukmdorim, biroz tinchlaning. Bas qil, siqildim. Ketaman. Yana o'sha qiliqmi, hukmdorim? Atrofingda men sarson chiroyli. Yana o'sha turqi sovuqni ovozi. Voy, juda qattiq qistayotganga o'xshaydi. Nima deyapsan, o'g'lim? Xuddi sehrlangandekman. Bundan ham battarga o'xshaysan. Taslimman deb aytasan. Hukmdorim, ketishimiz lozim. Bo'lmaydi. Yo Istanbul meni oladi, yo men Istanbulni. Sultonim, ketishimiz kerak. Temur yaqinlashyapti. U kim bo'ldi? U ham Istanbulni olmoqchimi? Yo'q, Onadolini. Ha? Sultonim kofirlarning dodini berayotgan edi. Istanbul ham deyarli kaftlarida edi. Bir daqiqa jim turing. Endi nega shunday odamga urush ochganligi haqida Temurning o'zidan so'raymiz. Amir Temur. Qudratli, aqlli. Shoh. Ha, demak meni mot qilding. U holda men filmdan foydalanaman. A? Shafqatsiz. 14-asr oxirlariga kelib Turkistonda Temuriylar imperiyasiga asos solgan Temur qisqa surada o'nlagan hukmdorlarni o'z izmiga soldi. Ana shu hukmdorlarning bir qismi Temurga qarshi bir yoqadan bosh chiqarishga kelishishdi. Faqat 1395-yilda Terek jangida To'xtamishxon Amir Temur tomonidan qaqshatqich mag'lubiyatga uchragandan so'ng bu ittifoq amalda parchalanib ketdi. Navbat Qora Yusuf va Ahmad Jaloyirga kelganda ular jangdan qochib, Mamluklar sultoni Barquqdan panoh topishadi. Boyazid Yildirimga bo'lsa, Amir Temur o'zining elchisini jo'natadi. Qani o'qichi, Temur nima deb yozibdi? O'qiyapman, afandim. Kofirlar ustidan qozongan g'alabalaring ajoyib, ammo dushmanlarim bilan juda ko'p vaqt o'tkazyapsan. Diqqat qil, oyog'ingga axlat yopishmasin. Ming la'nat, hali men uni.